Istanbuldan Toshkentga uchayotgan samolyot bortidagi bosim sabab favqulodda qo'ndi. 28-iyul kuni havo yo'llari 272 reysi Istanbul-Toshkent yo'nalishi texnik sabablarga ko'ra havo kemasining jo'nash aeroportiga qaytishi sababli kechiktirilgan holda amalga oshirildi. Bu haqda Uzbekistan Airways ma'lum qildi. Bildirilishicha, havo yo'llari 272 reysini bajarayotgan UK 67003 bort raqamli havo kemasi Istanbuldan havoga ko'tarilgandan so'ng uchishdan 1 soat o'tib 350-eshelon balandligida salon va kabinadagi bosimning beqarorligi haqida signalizatsiya tizimi ishga tushgan. Parvoz xavfsizligini ta'minlash maqsadida havo kemasi komandiri samolyotni jo'nash aeroportiga qaytarish to'g'risida qaror qabul qilgan. Mahalliy vaqt bilan soat 15:50 larda samolyot Istanbul aeroportiga muvaffaqiyatli qo'ngan. Aviakompaniyaning texnik xizmatlari havo kemasini Toshkentdagi bazaga qaytarish bo'yicha zarur choralarni ko'rmoqda. Ushbu reys yo'lovchilari zaxira havo kemasi orqali Toshkentga yetkaziladi va kutish davrida mehmonxonaga joylashtiriladi, deyiladi xabarda. Chaqiruv reysi havo yo'llari 8272 quyidagi jadval asosida amalga oshiriladi. Istanbuldan uchish 29-iyul tongi soat 7:30, Toshkentga yetib kelish 29-iyul soat 13:35. Vaqtlar mahalliy vaqt bo'yicha ko'rsatilgan. Yuzaga kelgan noqulayliklar uchun uzr so'raymiz va tushunishingizga umid qilamiz. Parvozlar xavfsizligi Uzbekistan Airways'ning ustuvor vazifasidir, deyiladi xabarda.